Kel. Senga mendan keyin hayotingda bo'ladigan narsalar haqida so'zlab beraman. Albatta bir kun boshqasini sevasan, seva olasan. Chunki haqqing bor. Birga qilgan orzularimizni u bilan ham qila olasan. U bilan janjallashasan, uzr so'raysan. Juda ham baxtli bo'lishing mumkin. Lekin sen bilmagan bir narsani aytaymi? Bu baxtli onlar uzoqqa cho'zilmaydi. Tez orada u bilan meni solishtirishni boshlaysan. U bunaqa qilmasdi deysan. Sekin-sekin sovganing farqiga borasan. Oldinlari xayolingga ham kelmagan odam endi hozir aqling kemirayotgan bo'ladi. Sekin-sekin pushaymon bo'lasan. Meni sog'inishni boshlaysan, meni qidirasan. Lekin hech qachon topa olmaysan.